Kanal yana taqdim etadi. Azob beradi hamon eski xotiralarim. Sani unutmoqchiman, mani kechir, sevgilim. Sevgidan nima topdim? Olganim faqat azob. Bu kunlarni ko'rgandan o'lganim edi afzal. Sani eslab siqilib, chidolmadi bu asab. Lekin sani unutishga yordam berdi sport zal. Qo'llarim bo'yadim qonga, sanga qilmadi ta'sir. Nima uchun sanga bo'lib qolgan man asir? Hamma azob mayli manga, hamma sevgi bo'lsin sanga. Qo'llaringdan mahkam ushlab olib ketsaydim uzoqqa. Lekin afsus, baxtimizga qo'yishgan minglab tuzoqlar. Natijada uzoqlashib ketdi bizdagi bu yuraklar. Ota onang ishonmadi sani baxtli qilishimga. Natijada akang bilan oramizdan o'tdi ishkal. 10-15 ta bola do'pposladi ko'chada. Akang otangga tel qilib dedi: "Ota, ishni qildim hal." San achinmading manga, achindi faqat onam. San sevgan o'yan qilding, man sevgan edim chindan. Man kurashdim oxirigacha, man intildim baxt tomon. Sani aytishim bo'yicha otang so'zi sanga qonun. Sani bu so'zlaringni eshitib, yuragim bo'yadim qonga. Sani bu so'zlaringni eshitib, sevgiga ishonmay qo'ydim. Nima bo'lgan taqdirda ham mani bevafo sevgilim, otang bergan yigit bilan baxtli bo'lgin iloyim. Yurakdan chiqqan so'zlar ko'zlaringni yoshlasa, otang tanlagan yigit agar sanga yoqmasa, o'shanda bevafo gulim, aslo mani eslama. Qo'llaringga pichoq olib, o'zingni nobud qilma. Bu sanga aytgan so'zlarim san uchun emas maslahat. Qizingizni sevaman deganimda otang qilgan edi maza. O'sha kunlarni eslab biroz o'ksidi yurak. Mayli, bu yog'i taqdir, baxting uchun ko'taray qadar. San bo'lmagan taqdirda ham hayot to'xtab qolmaydi. Juda ko'p sevishganlar baxtga yetisha olmaydi. Mayli, biz ham qo'shilarmiz endi ular safiga. Ular bir birin ko'rmay, qalb orqali sevishgan. Ular ham intilgan xuddi bizga o'xshab sevgiga. Juda kam sevishganlar sevgisiga erishgan. Juda ko'p qizlarni otasi xuddi sani otangdek qizini ko'ngliga qaramay, biznesmen yigitga berishgan. San achinmading manga, achindi faqat onam. San sevgan o'yan qilding, man sevgan edim chindan. Man kurashdim oxirigacha, man intildim baxt tomon. Sani aytishim bo'yicha otang so'zi sanga qonun. Sani bu so'zlaringni eshitib, yuragim bo'yadim qonga. Sani bu so'zlaringni eshitib, sevgiga ishonmay qo'ydim. Nima bo'lgan taqdirda ham mani bevafo sevgilim, otang bergan yigit bilan baxtli bo'lgin iloyim. So'zlarim judayam ko'p, agar davom ettirsam, bu azoblar tush bo'lsaydi, uyg'onib sekin davom ettirsang yoki sehrli chiroq sotib olib, unga tilak bildirsam, o'sha tilagim orqali otangni rozi qilsam, hayron bo'lishing aniq, sehrli chiroq qayda deb. Sehrli chiroq, do'stim, hozirgi kundagi mani. Odamlar o'zligini unutib, shu qog'ozga bo'ldi qo'l. Otang rozi bo'lardi manda ham bo'lganda pul. Azoblarga bitirib bo'lgan mani bu yuragimni, shunda ham aytaman, o'zing manga kerak eding deb. Allohim, isbot qilgan uni qanchalik sevishimni, kerak bo'lsa uni deb jonimdan voz kechishimni. Tayyorman o'lim kelsa, u bilan birga ketishga. Tayyormisan mani unutib, aytchi, baxtli bo'lishga? Onamni o'ylamadim, o'yladim faqat sani. Agar uni deb o'lib ketsam, ona, kechiring mani. San achinmading manga, achindi faqat onam. San sevgan o'yan qilding, man sevgan edim chindan. Man kurashdim oxirigacha, man intildim baxt tomon. Sani aytishim bo'yicha otang so'zi sanga qonun. Sani bu so'zlaringni eshitib, yuragim bo'yadim qonga. Sani bu so'zlaringni eshitib, sevgiga ishonmay qo'ydim. Nima bo'lgan taqdirda ham mani bevafo sevgilim, otang bergan yigit bilan baxtli bo'lgin iloyim. San achinmading manga, achindi faqat onam. San sevgan o'yan qilding, man sevgan edim chindan. Man kurashdim oxirigacha, man intildim baxt tomon. Sani aytishim bo'yicha otang so'zi sanga qonun. Sani bu so'zlaringni eshitib, yuragim bo'yadim qonga. Sani bu so'zlaringni eshitib, sevgiga ishonmay qo'ydim. Nima bo'lgan taqdirda ham mani bevafo sevgilim, otang bergan yigit bilan baxtli bo'lgin iloyim. Robotex. Собачка Кастус Мюзик, официальный канал.